Tadbirkorlarga bugun yurtimizda keng imkoniyatlar yaratilgan. Shubhasiz ularning aksariyati bundan unumli foydalanib, turmush tarzimizning yaxshilanishiga o'z hissasini qo'shib kelmoqda. Ammo guruch kurmaksiz bo'lmaydi. Ayrim tadbirkorlar esa davlatning mulkidan noqonuniy foydalanib, daromad orttirmoqda. Samarqandda yer maydonini sug'orish uchun o'g'rincha elektr energiyasidan foydalanib kelayotgan ikkita fermer xo'jaligining noqonuniy ishi fosh bo'ldi. Mallardan kiryapti, ayta. Majburiy ijro byurosining Oqdaryo tuman bo'limiga kelgan ma'lumotga asosan xodimlar shu tumanda tezkor tadbir o'tkazdi. Yangiobod mahalla fuqarolar yig'ini Yangiobod qishlog'ida joylashgan Yangiobod Burguti fermer xo'jaligida elektr tarmog'iga noqonuniy ulangan suv nasosini topishdi. Biz qilayotganini bilamiz. 7,5 kilovatlik quvvatga ega bo'lgan suv nasosi elektr hisoblagichsiz 3 fazali tokka noqonuniy ulanib foydalanib kelayotgani aniqlandi. Ushbu natijada tegishlicha hujjatlar rasmiylashtirildi. Elektr energiya ta'minoti korxonasiga 34,788,000 so'm moddiy zarar aniqlandi. Transformator aholinikimi yo sizakimi? Oqdaryodagi Chorbog' mahalla fuqarolar yig'ini, Boltaboy qishlog'idagi Oybek Zoirov fermer xo'jalik rahbari Nabijon Zaynarov ham huquqbuzarlik bilan qo'lga tushdi. Hozirda u umumiy foydalanishdagi elektr energiyasidan uzib qo'yildi. Bu qibeli qanaqa cho'chib turdi? Ha? Cho'chib yo'q bunda. Yo'qmi? Nimaga? Do'qqa sifir bo'lib qolganda. Ochingchi. E, cho'chib yo'q. Bunda cho'chib yo'q hali. Biz bir haftalığa o'xshamaydi, bu qarang, eski qolingan-ku bu. Fermer xo'jaligi ekin yer maydonini sug'orish uchun 11 kilovatli suv nasosidan hisoblagichsiz to'g'ridan-to'g'ri elektr energiya foydalanayotgani aniqlandi. Bu natijasida elektr energiya ta'minoti korxonasiga 35,700,000 so'm moddiy ma'naviy zarar yetkazilganligi aniqlandi. Hozirgi kunda dastlabki surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. Endi har ikki fermer xo'jaligi rahbarlari davlatga yetkazilgan zararni qoplash bilan birga qonun oldida ham javob beradigan bo'ldi. Mutabar Nurmuhammedova, Ozodbek Nurmuhammedov, Samarqanddan.